O'tgan videolarda biz matematik amallarni qilgandik. Endi bugungi mavzuda esa matematikadagi taqqoslash operatorlari mavzusini o'tamiz. Bu juda ham kichik mavzu va shu sababli birdaniga kodlar misolida tushuntirib o'taman. Eng avval qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu har doimgidek o'zgaruvchi yaratib olishimiz kerak. Bizda o'zgaruvchi tayyor yaratilgan. Bizda taqqoslashda juda ko'p metodlar bor. Bulardan biri ikkita teng. Ikkita teng qo'ysa bu a va b o'zgaruvchilardagi sonlar bir-biriga tengmi? Bularning barchasi true false bilan, ya'ni to'g'ri noto'g'ri bilan ishlaydi. Ikkitasi tengmi? Yo'q, bular teng emas. Sababi a b dan katta. Ikkinchisi undoq belgisi va teng. Bu teng emasmi? Bu albatta true chiqadi, sababi bular teng emas. Uchinchisi katta belgisi. A b dan kattami? Ha, a b dan katta. To'rtinchisi kichik belgisi. A b dan kichikmi? False. Sababi a b dan katta. Beshinchisi katta va teng. Bu a b dan katta yoki tengmi? Bundan true chiqadi, sababi a b dan katta. Va oltinchisi kichik va teng belgisi. A b dan kichik yoki tengmi? Bu false, sababi a b ga teng ham emas, kichik ham emas. Bugungi mavzumiz atigi shulardan iborat edi. Siz yozayotgan kodlar sizda ishlayaptimi? Buni izohlarda yozib qoldiring. Keyingi mavzuyimiz mantiqiy operatorlar mavzusi bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting.